Assalomu alaykum. Hozir men sizlarga mana bu xonani devori va patologini qanday remont qilingani, qanday materiallardan remont qilingani va qancha rasvod bo'lganini aytib o'taman. Patologi obshi 14,5 kvadrat. 2 xil rangdagi MDF ishlatilgan. 2 xil, 3 xil rejimdagi galogen lampalar qo'yilgan. Devorlari jitkiy oboy surtilgan. O'rtacha hisobda dollar hisobida aytadigan bo'lsam 200-220 dollarga shuni kosmetik remonti bitadi. Patologini birinchi o'rviniga mana bunday MDF urilgan. Ikkinchi o'rviniga shuni to'q sveti rekalari mana bunday mahkamlangan. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, yana ko'rishamiz.